Jonim, yaxshimisiz? Nega tel qilmayapsiz? Nega senga telefon qilishim kerak? Kelishganimizdek gapiryapsiz-ku. Nima? Yolg'iz emasmisiz? Yo'q, do'konga ketyapman. Kim bilan ketyapsiz? O, qarindoshim bilan. Ha, ukangiz bilanmi? Yo'q. Singlingiz bilanmi? Yo'q. Ha, yoki onangiz bilanmi? Yo'q. Unda kim bilan? Dadangiz o'lgan bo'lsa, xotiningiz tashlab ketgan bo'lsa, Nega tashlab ketadi? Biz u bilan uchrashib turibmiz. Isoq, senmisan yoki? Ulug'bekman men. Kechirasiz, adashibman.